Mayli, qaranglar. Oddiy Minecraft o'ynab turaman, shunaqa баг bo'lib qoldi. Мир ni qaranglar qanaqa bo'lib qolganini. Вообще yomon баг da bu. Judayam hozir qaranglar, inventarni bloklar bor. Qo'yaman hozir, qaranglar qanaqa bo'lishini. Hop. Qaranglar, bolalar. Buni qo'ysam, вообще boshqacha narsalar qo'yilib tashlayapti, qaranglar. Minecraftda yo'q bloklar qo'yilyapti. Ammo lekin вообще dahshat баг da bu. Chiqish qiyin bo'lgan. Manda o'zi oldindan chiqqan bu баг, lekin videoga olish miyamga kelmagan. O'sha videoga olmasdan bu баг ni yo'q qilib yuborganman. Endi Playga aytganman bu баг deb. Lekin ishonmagan va mana endi guvohim bor, video. Endi Playga ko'rgan bo'lsang, mana shular ko'ryapsan. O'sha hamma bloklar вообще g'alati bo'lib qolganda bu bunda. Judayam hozir endi qaranglar, kreativda o'ynab turgandim. Qaranglar, вообще bunaqa narsalar yo'q-da endi haqiqiysida. O'sha bo'lmagan narsalar. Mana qaranglar. Shu har xildan har xil barlar. Ko'ryapsizlar. Albatta, like va подписка bosinglar. Hammaga xayr.